Aziz yurttaşlar, men Shamshid Valijon. Soliqlarni o'z vaqtida to'lashga odatlanganman. Siz ham shunga odatlaning. Buni tagida hikmat katta, baraka ham bor. Bilasizmi? Bir narsani aytgim keldi. Mana shu sizu biz to'layotgan soliqlar baribir o'zimizga qaytib keladi. Qanaqasiga deysizmi? Siz to'lagan soliqlar farzandlarimiz maktablarda, bog'chalarda bepul ta'lim olishi, stipendiyalar, nafaqalarni o'z vaqtida berilishi hamda vatanimiz sarhadlarini daxlsizligini ta'minlashda nogironligi bor insonlarga albatta bu pullar sarflanadi. Siz u bizlardan yig'ilayotgan soliqlar yangi O'zbekistonimizni yanada rivojlanishi uchun va xalqimizni farovon yashashi uchun juda katta omil bo'la oladi. Rivojlangan mamlakatlarda yashash istagining narxi bu soliqlardir. Unutmang, siz to'layotgan soliqlar ko'plab oilalarga quvonch olib kiradi.